Ushbu kishi Hazrat Zaynulobidin ziyoratgohini yotgan aynan Hazrati Alovuddin ismli shaxs aynan ushbu taxallusga ega bo'ladi. Aynan bu taxallusning mazmun mohiyatiga qaraydigan bo'lsak, islom olamida islomga yaxshi e'tiqod qilgan xudojo'y kishilarning eng a'losi, eng go'zali sifatida qabul qilingan insonlargagina aynan Zaynulobiddin taxallusi berilgan. Natijasida ushbu mintaqaning aholisi mojirimliklar nomi qolib ketgan ularda va mojirimliklar turli xil hududlarga joylashib qoladi. Lekin o'sha mojirimliklar har yili o'sha xotira kuniga bag'ishlanganda ushbu mintaqaga keladida, qurbonlik qilib birga birlashib o'sha munosabatlar, ya'ni o'tmishini eslashadi, avlodlar uchrashuv qiladi va avlod ajdodlar bilan birgalikda o'zini qarindosh urug'chiligini yo'qotmaslik maqsadida yosh avlodga bir-birini tanishtirish marosimi bo'ladi. Unga yondosh bo'lgan binolar tekshiriladi. Demak, unga yondosh bo'lgan bitta kichik nima saqlanadi bularga? Demak, ziyoratgoh. Poydevor qismi 13,5 metr. Endi devor qismi qarang, mana shuncha yo'q-ku. Mana u yerda ham shuncha yo'q. Devor qismi farqi bor dedim. Siz shu qismini yozmabsiz. Shunaqa qismining o'rtasidan ustun qo'yilgan. Ustun demak kilish shaklidagi qo'shimcha asosiy tayanch bolarlar bilan toqilar yordamida demak bir-biriga mustahkamlangan, archa yog'ochidan qilingan toqilar. Ushbu maqbarada mavjudligini mana bu Imom Xatib Qozi Hafizulloh Qori Mahkamboy o'g'li Ali Xonto'ra sog'ning nevarasi Alisher Xonto'ra Rustam Rahmatullazoda tomonidan Sharqshunoslik universitetining qo'lyozmalar fondidan qo'lyozma topilib, ushbu qo'lyozmada demak ushbu Hazrat Zaynobiddin haqidagi ma'lumotlar topilgan.